Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dajesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Joriy yilning 27-iyun kuni Paxtaobod tumanida bo'lib o'tgan navbatdagi muhokama yig'ilishida ham ichki ishlar bo'limining shaxsiy tarkibi, ularning ota-onalari hamda faxriy xodimlar ishtirok etdilar. Tadbir avvalida yig'ilganlar e'tiboriga turli qonun buzilish holatlarini sodir etib, yaqinlarini el-yurt oldida uyatga qo'ygan ayrim nopok xodimlarning achchiq qismatlari aks etgan videorolik namoyish etilib, bu kabi tizim obro'siga putur yetkazadigan salbiy holatlarni oldini olish bo'yicha atroflicha so'z olib borildi. Noqonuniy ishlar sodir etganlarning ayanchli taqdiri barchaga dars bo'lishi to'g'risida ham hayotiy tajribalar o'rtoqlashildi. Tadbir so'ngida o'zining namunali intizomi hamda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olishda boshqa hamkasblariga alohida o'rnak bo'lib kelayotgan bir guruh xodimlarning ota-onalariga boshqarma boshlig'ining tashakkurnomalari tantanali ravishda topshirildi. Hozirda bu kabi xizmat intizomi va qonuniylikni ta'minlashga qaratilgan tadbirlar joylarda davom ettirilmoqda. 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, probatsiya boshqarmasi va Marhamat tuman ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi xodimlari tashabbusi bilan probatsiya hisobida jazo o'tayotgan yoshlar o'rtasida kitobxonlik kechasi uyushtirilib, ular bilan davra suhbatlari o'tkazildi. Tadbir yakunida yoshlarga o'qish uchun badiiy kitoblar sovg'a qilindi. Shuningdek, ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlarning yashash xonadonlariga borilib, ularga moddiy va ma'naviy ko'maklar ko'rsatildi. Tadbir so'ngida yoshlar bilan alohida guruhlar tuzilib, sportning mini futbol turi bo'yicha musobaqa tashkil etildi. Musobaqa yakuniy natijalariga ko'ra g'olib va sovrindor deb topilgan jamoalarga esdalik sovg'alari topshirildi. Joriy yilning 1-iyul kuni Ulug'nor tumani hokimligida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov raisligida tuman ichki ishlar bo'limi shaxsiy tarkibi, ularning ota-onalari hamda faxriy xodimlar ishtirokida xizmat intizomini mustahkamlashga qaratilgan muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Uchrashuv davomida Ulug'nor tumani ichki ishlar bo'limi shaxsiy tarkibi o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikni ta'minlash borasida olib borilayotgan ishlar, yo'l qo'yilgan kamchiliklar holati tanqidiy tahlil qilinib, kelgusida amalga oshirilishi lozim bo'lgan aniq vazifalar belgilab olindi. Tadbir so'ngida o'zining namunali intizomi hamda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olishda boshqa hamkasblariga alohida o'rnak bo'lib kelayotgan bir guruh xodimlarning ota-onalariga boshqarma boshlig'ining tashakkurnomalari tantanali ravishda topshirildi. Andijon viloyatida tashkil etilayotgan kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi doirasida Asaka tumanida targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. Dastlab Asaka tumani hokimligida tashkil etilgan tadbirda asosiy e'tibor kiber firibgarlik va ularning turli xil noqonuniy ishlaridan fuqarolarni jabrlanib qolishidan ehtiyotlash masalasiga qaratildi. Unda Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti kiber xavfsizlik markazi xodimi Umidjon Hamroqulov hamda boshqa bir qator mutasaddilar so'zga chiqib, bugungi kunda fuqarolarning tez fursat ichida mo'may daromad olishi mumkinligi mazmunidagi turli soxta xabarlar tarqatilayotgani haqida ogohlantirish berdilar. Asaka tumani ichki ishlar bo'limida davom etgan targ'ibot tadbirida xalq orasida eng ko'p fuqarolar bilan muloqotda bo'ladigan profilaktika inspektorlariga kiber jinoyatchilik va uning xavf-xatarlaridan fuqarolarni doimiy ravishda ogohlikka chaqirish bo'yicha vazifalar belgilandi. Shu kuni Asaka tumanida joylashgan UzAuto Motors avtomobil ishlab chiqarish korxonasi xodimlari ishtirokida ham kiber firibgarlik va ularning turli xil noqonuniy nayranglaridan fuqarolarni jabrlanib qolishidan ehtiyotlanish masalalarida ochiq suhbat o'tkazildi. Targ'ibot tadbirining so'nggisi Asaka tumani 22-sinf musiqa maktabida bo'lib o'tdi. Ishtirokchilarga bugungi rivojlanib borayotgan axborot texnologiyalari asrida bundan g'arazli maqsadda foydalanuvchilar soni ham ortib borayotganligi, xususan sodir etilayotgan jami jinoyatlar orasida internet va kompyuter texnologiyalari bilan bog'liq jinoyatlar nisbati keskin oshib borayotganligi to'g'risida tahliliy ma'lumotlar taqdim etilib, barcha hushyorlik va ogohlikka chaqirildi. Joriy yilning 4-iyul kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan otalik qilingan Andijon shahridagi 4-sinf kasb-hunar maktabi o'quvchi yoshlarining tantanali bitiruv tadbiri o'tkazildi. Tadbirga ta'lim muassasasining ustoz-murabbiylari, bitiruvchilarning ota-onalari va boshqa yaqinlari ham taklif etildi. Bitiruv tadbirida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov ishtirok etib, katta hayot ostonasida turgan barcha yoshlarga boshqarma boshlig'ining tabrigini o'qib eshittirdi. Hurmatli ustozlar, ota-onalar va aziz bitiruvchi yoshlar.
sizlarni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati shaxsiy tarkibi hamda shaxsan o'z nomimdan bugungi bitiruv kechasi bilan samimiy muborakbod etaman. Kelgusi ishlaringizda ulkan zafarlar, oilaviy xotirjamlik, vatanimiz ravnaqi yo'lida doim halol mehnat qilayotgan insonlar bo'lib ulg'ayishingizni so'rab qolaman. Tadbirda mamlakatimiz kelajagi bo'lgan yosh avlodni har tomonlama barkamol inson etib tarbiyalashdagi mehnati hamda xizmat faoliyati davomida hamkasblariga alohida o'rnak bo'lib kelayotganligi uchun bir guruh ustoz murabbiylarga boshqarma boshlig'ining tashakkurnomalari va qimmatbaho esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Diqqat qidiruv. Shahrixon tumani Andijonlik mahallasi Xonobod ko'chasi 50-chi uyda yashagan 1981-yilda tug'ilgan Madaminov Murodil Mamadaliyevich joriy yilning 22-iyun kuni soat 17:30 atrofida yashash xonadonidan o'ziga tegishli bo'lgan velosipedini minib chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Madaminov Murodil Mamadaliyevichning belgilari: bo'yi 180-185 cm atrofida, yuzi uzunchoq, bug'doy rang, qoshi va ko'zlari qora rangda, sochi qora 2-3 cm atrofida, quloq va burni o'rtacha kattalikda, lablari yupqa. O'sha kuni uning egnida oldi qismi oq rangda, orqa qismi qora rangda bo'lgan futbolka hamda qora rangli erkaklar shimi, oyog'ida esa erkaklar shippagi bo'lgan. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lganlardan zudlik bilan 102 ishonch raqamiga yoki Shahrixon tumani ichki ishlar bo'limining 74-342-2002 88-061-6200 telefon raqamlariga xabar berishingiz so'raladi. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan Madaminov Murodil Mamadaliyevichning topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Ichki ishlar vazirining ichki ishlar organlari ma'naviy ma'rifiy xizmati faoliyatini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 400-chi sonli buyrug'i talablari asosida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi bo'lib o'tdi. Unda dastlab Andijon davlat universiteti milliy g'oya ma'naviyat asoslari va huquq ta'limi kafedrasi o'qituvchisi Abdurasul Mamatqulov tomonidan muomala madaniyati xodimning ma'naviy qiyofasi mavzusida atroflicha so'z olib borildi. Shuningdek, boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan joriy yilning o'tgan 6 oyi davomida xodimlar o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikka qat'iy amal qilish yuzasidan olib borilgan ishlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar tahlillar asosida muhokama qilinib, shaxsiy tarkib o'rtasida turli noxush holatlarga yo'l qo'ymaslik borasida ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Ma'rifat soati davomida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2001-yil 30 noyabr kungi ichki ishlar organlari profilaktika inspektorlarining yuridik yo'nalishdagi bilimlarini oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash maqsadida bir guruh profilaktika inspektorlariga oliy ta'lim muassasalarining yurisprudensiya mutaxassisligi bo'yicha sirtqi ta'lim shakliga to'lov kontrakt asosida o'qishga kirish uchun tavsiyanomalar tantanali ravishda topshirildi. Bundan tashqari korrupsion jinoyatlarni oldini olib, fuqarolar tomonidan pora sifatida talab qilingan pullarni olmasdan jinoyatga jazoning muqarrar ekanligini ta'minlagan tezkor qidiruv xizmati xodimi boshqarma boshlig'ining pul mukofoti bilan taqdirlandi. Ma'rifat soati so'ngida xodimlar e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahliliy ko'rsatuvi namoyish etildi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.